Dilimiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay. Har yurakda shiddat bo'lgay, shaxt bo'lgay. Yoshmiz dilimizda ezgu ahd bo'lgay. Har yurakda shiddat bo'lgay, shaxt bo'lgay. Yurt boshimiz ko'rsatgan yorug' yo'lda manzilgacha yo'ldoshimiz baxt bo'lgay. Vatan bizdan kutmoqda buyuk ishlar, bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz. Bunda jamdir barcha noy alpomishlar, ko'ksi baland yoshlar ittifoqimiz. Kim eng ulug' hadis Buxoriy bobom. 7 yoshida mantiq o'tkazdi. Yot olgan kim bizning Navoiy bobo. Har ko'ngilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik O'zbekiston yoshlari. Jahon maydonida ko'p yoshlar bo'lmoqdalar ajdodlarga munosib. Ular yurtni marralar sari boshlab, berumiylar bosgan izlarni bosib. Yurt